Assalomu alaykum, azizlar. Mana biz Yangiobod bozoridamiz. Mana yana yangi narsalar kelib qolgandi. Ko'rsatib o'tay degandim. Mana videokamera. MD 10 ming degani bu. Цифровой, kichkina kaseta bo'ladi bunda, kichkina, katta emas. Ha. Magnitofonlar. Oldingi Hitachilar mana. Hitachi японский. Zo'r kameralar bu ham, yaxshi. Sifati yaxshi. Японский, Yaponiyadan chiqqan bular hammasi. Советский magnitofonlar. 70, 80, 85. Boshnika bor ekan. Kim yoshligida bo'lgan bo'lsa. Mana bunaqa magnitofon ham bor ekan. Bayan akordeonlar, ha? Chexoslovakiyadan chiqqan akordeon. Bu Moskvaniki, bu немецкий Hohner deyiladi buni. Ha, Hohner mana. ha, ko'rdim. Немецкий akordeon. Ovozlari ham yaxshi bo'ladi bular. San'at va vina. Fona proyektor bor ekan. Такой ochiladigan ekan. Tagida radio ekan. Tepasi plastinka. Ha, vinil plastinkalar. Har xillari bor. Bor, o'zbekchalar ham bor. Bolalar bor. Ana. Gruppa original bor. Oh. Xudo xolasa. Gunesh bor. Topib berishaveradi zakazga. Kelaverasizlar.